Polvon nechi pul deyapsiz buni? 70 million kam bor aka. Necha oylik bo'g'oz? 7 oy. 7 oylik. Telefon nomering. 99 Hop, 002 55 45. Simental mol. Bunaqa mollarimiz ko'p, xudo xolasa. Yo'q aka. Nima gap? Simental sigirimiz nechi pul deyapsiz aka? 65 million. Bolasi? Bolasini olib bosisham. Boladan tashqari qancha sut qolyapti? 16 ta sog'ilyapti ekan. Obzor info. Bugun 5000 ta bo'ldik. Nechi pul deyapsiz aka ushbu mollarimizni? 65 million. Bolasini olib bosisham. Bu mollarimizchi? Ularimiz-chi? Ular ham 65 million. Assalomu alaykum. Bugun 25 noyabr, kunga seshanba. Shahrixon mol bozori. Aka, bu necha oylik qog'ozmanmi? Bunisi-chi? Telefon nomerimiz 94 172 necha? 1033. O'zbekiston bo'ylab dastlabki bor. Shu nomerga telefon qilasizlar. Akalarimiz постоянно bo'g'oz bilan shug'ullanadi. Aka bugungi bugun 25 noyabr Shahrixon mol bozoridamiz. Necha oylik bo'g'oz aka bu? Telefon nomerimiz. Hop. Basayni bo'g'oz mollar bilan shug'ullanasiz siz. Rad kerak. Lekin topsa bo'ladi. 15 tadan oshiq. Bugun 25 noyabr kunga seshanba Shahrixon mol bozori. Necha oylik bo'g'oz bu? Aka 8 oy o'tgan. Telefon nomerimiz. Telefon nomerimiz 93 Hop. 943 97 14. Bunaqa mollarimizdan ko'p xudo xohlasa. Ko'p xudo xolasa aka, so'raganlarga aloqador. Nechi pul deyapsiz? Puliga 30 million kami bor deyapman. Bir oyligi qolgan xolos tugishi. Basayni bo'g'oz mollar bilan shug'ullanasiz. Bo'g'oz bilan Rahmat aka. so'raganlarga. Ha. Zoti o'zimiz Eston. Kim simental buzachalar? Nechi pul deyapsiz aka bu buzachalarni? 35 million. Necha oylik aka bular? Bular 2 oylikka borib qoldi. 35 million. Telefon nomerimiz aka. 91lik 881 32 22. Bunaqa mollarimiz seropa xudo xohlasa. Serob aka telefon qilishaveradi. O'zbekiston bo'ylab dastlabki Dastavkalar ichida qilib beramiz vodiy bo'ylab. 35 million kami bor. Boshlandi. Bugun 25 noyabr kunga seshanba Sharxon mol bozori. Narxini? Nechi pul deyapsiz aka buni? 14 deyapsiz aka. Assalomu alaykum, Obzor info obunachilari. Bugun 25 noyabr seshanba mol bozori. Akamiz 15 kun oldin shu novvoslarni olgan ekan. Nechi pul deyapsiz aka bu buzachalarni? Necha oylik bular? Necha oylik? Kichkina buzachalar. Bo'ylari 1 metr. Qanaqa zot bulari? O'zimiz qashqaki mollar. 2,5 kami bor ekan. Naslim Novvoscha. Telefon nomerimizni aytib yuborsiz aka. Yo'q, odamlar sizga qiziqadi-da, ko'proq auditoriya bo'ladi sizga. Assalomu alaykum, Abdurahim Info obunachilari. Bugun 25-noyabr kungi seshanba Shahrixon mol bozori. Necha pul deyapsiz aka bularni? Aka 21 dan deyapman. Zot qanaqa? Zot qirg'iz. Qirg'iz paroda. Agar krupni kelishib qolsa, O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatimiz bormi? Bor. Padaringga. Dastlabki ham qilib beraveramiz. Vay. Telefon nomerimiz 95lik. Hop, 659 hop. 21 71. Manzilimiz. Manzilimiz marhamat. Assalomu alaykum Abzor Info obunachilari. Bugun 25-noyabr, seshanba, Shahrixon mol bozoridamiz. Necha pul deyapsiz aka bu mollar? Aka bularda orasida beshovini bir joyga olaman deganga aka 24 million so'mdan. Hop, Donaga 25 million so'mdan aka. Bo'ylari 1.15 plus minus. Yevishlar Rossiyaniki. Qazaq emas, bir dona qazag'i bor, bitta gibridi bor. Beshovini bir joyga olaman deganga 22,5 million so'mdan dastavkasini ham qilib beraman. 25 dan kami bor. Telefon nomerimiz 99 288 60 70. Valloh aka. Ama benzin mollarni ko'ta. Manzil. Manzil Marg'ilon aka. Xudo tugamaydi. Ketlarini qarang, jonivorlar. Greenford tozalari 100 taligi. Aytadi-yu, bunaqa narsalar qayerdan topasiz hoji aka deydi-yu. Mana ulari mayda zotlari, kakras boqadiganlar. Bular necha pul deyapsiz? Ha? Bular necha pul deyapsiz? Bularni ham bir xil narx aytyapmiz. Telefon nomerimiz. 94lik, Hop, 104 78 78. Oldindan olishni iloji bo'lmadi, uzr. Bemalol. Kim? Bugun seshanba mol bozori. Necha pul deyapsiz aka bularni? Aka 25 milliondan narx aytyapmiz. Hop, Tanlab olishaveradi. boqarmandan ovozlar. O'zimizni dehqonchiliklar, Hop. sigirli bolalari. O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz. Yo'q, unaqa emas aka, firmamizga borsa dastavka ham qilib beraveramiz. Bizga Xohlasa ko'proq dehqonchilik, qo'yadi. savdogarchilik emas. Sigirli bolalari. Boqadigan ovoz. Mana 25 noyabr. Ikkiyoni 22 million so'rayapti Necha pul aka. deyapsiz aka bularni? Aka 13 million kami bor. 22 so'rashyapti hozir savdosi. Bo'ylari Bir atrofida. Chiroyli o'zakchalar. Naqsli, bularni ovozchalar. Telefon nomerimiz 94lik Hop. 444 63 20. Agar krupni kelishib qolsa, O'zbekiston bo'ylab dastlabki xizmatlarimiz bor aka. kelishamiz. Kelishtirib qilib beramiz. Xudo xohlasa. Manzilimiz qayer? Chinoboddamiz aka. Chinobod. Ushbu kichkinamiz necha pul deyapsiz ola bularni? O'zi 12 kami bor. 10 million so'rayapti hozir. Ha. Aka necha pulga oldingiz buni? 6 million. 6 million? Necha oylik? 3 oylik? 3 oylik mol 6 million so'm. Xunajon, 3 oylik bo'lishi mumkinmi? Nima deysiz? Bugun 25 noyabr, kungi seshanba, Shahrixon mol bozori. Necha pul deyapsiz buni? 25 million. Realniy bozor 25 million. Bolasi necha oylik? Boladan tashqari suti qancha? 10 litr suti bor. Telefon nomeringni ayt, polvon. 94lik. 94 388 0344. Bunaqa mollarimizdan ko'pi. Siznikichi aka? Bolasi Bizga 25 million kam bor aka. To'xtab turing. 2 oylik gumoni bor. 2 oylik gumoni bor. Bolasi xonachim. Najincha aka. Manzilimiz qayerda? Texnika holdan oldi aka. Telefon nomerimiz. 94lik. Hop. 943 13 10. O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatimiz bor. Bor. Nechi pul deyapsiz aka bu otimizni? 40 million kami bor aka. 40 million kami bor. Yoshi necha yashar? 7 yashar. Telefon nomerimiz yurishini qaraydi. Telefon nomerimiz 93'lü. Hop. 657 53. Manzil Marg'ilonda. Marg'ilon. Zot qanaqa? Zotan bilmayman aka. Qorabay.